Mening otam podpolkovnik Sobirjon Sanjarov, harbiy uchuvchi. 2000-yilda o'z xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan. Men mayor Suhrob Sanjarov otam kabi harbiy bo'lganimdan faxrlanaman. Mening akam boshxona xizmati mayori Qidirov Amangeldi Shamuratovi 2006-yil Ustyurt tegishligida xizmat vazifasini atqaruv vaqtida qahramonlarcha jon topshirgan. Men kursant Shamuratov Sardarbek Amangeldi ulu akimning martabali mamonligini tanlaganimdan maqtanish etaman. Men Asalbek Aslonov Ichki ishlar akademiyasi kursantiman. Otam Salimjon Jumayev ham ichki ishlar sohasi xodimi edi. 2011-yil xizmat vazifasini bajarish chog'ida vafot etganlar. Otam men uchun haqiqiy qahramon. U kishining ishni davom ettirish mening farzandlik burchim hisoblanadi. Men ichki ishlar sohasi xodimi, jasorat medali sohibi marhum Ibrohim Normetovning qizi Sevara Normetovaman. Otam 2004-yili vatanimiz tinchligini buzishga uringan terrorchilar bilan to'qnashuvda halok bo'lganlar. Men jonajon vatanimga, xalqimga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilsam, otamning ruhlari shod bo'lishiga ishonaman. Otajonim Sultonov Zayniddin 2020-yil yong'inni o'chirish va insonlarni qutqarish vaqtida martlarcha halok bo'lgan. Men Sultonov Jamshidbek Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasida tahsil olmoqdaman. Xalqimizni favqulodda vaziyatlardan asrash yo'lida kerak bo'lsa jonimni berishga ham tayyorman. 2014-yil 18-sentabr kuni otam bojxona xizmati podpolkovnigi Jalolov Ulug'bek Sadullayevich xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan haqida xabar berishdi. Men bugun bo'lajak ofitser Nazarbek Sadullayev bojxona instituti kursantiman. Otam kabi vatan himoyachisi bo'lishdan faxrlanaman. Mening otam katta leytenant Shuhratbek Sobirov 2000-yilda yurtimizning tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligi yo'lida qahramonlarcha halok bo'lgan. Tomirimda qahramon chegarachi qoni oqar ekan, yurtimizning tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligi yo'lida xizmat qilishga, kerak bo'lsa bu yo'lda jon fido qilishga tayyorman. Derazadan tushgan nurda o'g'lim mening ko'zim bor. Erga qilgan savobingda bilki yorug' yuzim bor. Gar g'aflatdan yiroq yursang, vujudingda o'zim bor. Bolam, otam bo'lgan deman. Men o'zingda yashayman. Kim ortingdan duo qilsa, men izingda yashayman. Diling, tiling bir bo'lsa gar, men so'zingda yashayman. Yagona
vatanımız dostları. Tarihan mardona halkımız, birleşin vatan dostları.